Men uchun shu pul yig'dim, yana ishlab yig'dim. Nech pul ekan? Hozir qilib olaylik. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Tuzimiz, ishlar yaxshimi? O'zing yaxshimisan, turibsan? Aka, 1 soat anaqa basseyn nech pul edi? 40 ming. 40 ming. Yarim soat cho'milmoqchi edim. Men sandig'ingizga solib qo'ysam maylimi? Bo'ladi. Qo'yaveray. O'zingiz chaqirasiz? Bo'ldi. Mana solib qo'ydim 20 ming. Tekshirib oling. Bo'ldi, to'g'ri. Chaqirasiz? O'zimdan sochib olganman. Ha, xo'p. Sekin razvodkaga kirish endi men kiyimlarni sekin yechib olay endi. Xo'p. Sekin yechdim, nimagadir to'xtaganini bilmadim. Qani endi cho'milib olay sekin. Cho'milib tushaman. Bo'ldi, chiqdim. Endi sekin basseynga kiraveraman. Qani 1 2 3. Yaxshi, men bittasiga chiqaray. Qani yana bitta sakrichi. Qornim och ekan, mayli, keyin basseyndan chiqqandan keyin yeyman mazza qilib. Qani men yo'q sekin sakrab tur. Ey kim? Kim? Chaqirishyapti. Kim? Vaqting tugadi. Hozir qurib olaymanmi? Bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, men ichkarida qurib olaman. Sauna bu yoq mazza qilib suvda qurib olaman. Qani bo'ldi. Bo'ldi, kiyimlarimni endi razvalkada kiyib olaman. Mana boshlarimni yuvib olib birinchi. Qani endi bitta qurib olay yana. Yaxshi paslarimni qurib olaman. Yaxshi, endi ikkita sekin kiyim oling. Qimmat kiyimlar. Hop. Bo'ldi, kiyim oldim. Aka, bo'ldi, rahmat. Bo'ldi, kam savol ketdim. Xo'p, mayli. Keyingi kelganlarimga skidka qilib berasiz? Bo'ldi, kam beraman. Xo'p, bo'ldi. Sekin bismillah deb chiqib olaylik. Sekin yaxshi. Men yo'lda musor yotibdimi? Men yo'lga tashlab olay.